Salom do'stlar, sizlar bilan Umidka YouTube. Bugun eng zo'r prosmotr oladigan shorts content videosini o'rgatib qo'yaman. Oddiy o'yin o'ynab prosmotr bir oyga 60 million. Men sizga buni o'rgataman. Videoni ko'rishdan oldin bir dona like va obunani bosib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Qani, ketdik. Are you listening? Damn. Qani ketdik, boshladik. Bu shorts video orqali juda ham yaxshi daromad qilsa bo'ladi va qaranglar, qanaqa yo'nalish. Mana bu yerga kirganda xuddi shu YouTube kanalida ko'rsalaring bo'ladi. Prosmotrni, kunlik qo'ygan prosmotrlar juda ham ajoyib. Mana kecha qo'ygan prosmotri 145 ming, 378 ming va qolgan prosmotrlarni ham ko'rishingiz mumkin. 250 ming, 400 ming, 533 ming, 135 mingta, 968 mingta, 400 mingta, 1 million 500 mingta, pastida 1 million, 2 million 100, 5 million 700, 3 million 400. Million prosmotr oddiy o'yin o'ynab yaxshi daromad qilib kelayotgan kanal. Bir oylik prosmotri 60 million ekan. Qani, hozir sizlarga buni ko'rsataman, qanaqa qilinishi, qanaqa o'yinligini videoni yaxshilab ko'ringlar. Shortsda ham juda ham yaxshi daromad qilsa bo'ladi. Aynan men hozirgi kunda shorts kontentlardan yaxshi daromad qilyapman, lekin aynan men qilayotgan yo'nalish bu emas, lekin bu yo'nalishda ham yaxshi daromad qilsangiz bo'ladi. Mendagi yo'nalishda RPM baland yo'nalishlarni qilyapman. Shortsda 1000 ta prosmotrga 0.18 sent, 25 sentgacha beradigan yo'nalishlar qilyapman. U juda ham zo'r va sirli yo'nalish. Men hozirgi bu yo'nalishda sir tutmasdan ham o'rgatsa bo'ladi, lekin buni RPM uncha RPMga bormaydi. 0.5 sent, 0.4 sent, 0.3 sent ana shunaqa bo'lishi ehtimoli katta sizlar qo'ygan vaqtlaringiz. Chunki men o'zim qilayotgan shorts yo'nalishi aniq RPSini men o'zim kanalda ko'rib turaman. 18 sentdan 25 sentgacha bor. Uni ham o'rganmoqchi bo'lsalaring, men uni darsligimga qo'shganman. Darslik kimdir olmoqchi bo'lsa, o'sha darslikdan topib oladi Telegram kanalda. Bu shortsda ham prosmotrni ko'rib turibsiz, juda ham baland. Ayniqsa shorts kanalda qanday zo'r ko'tarishda yo'lini, juda ham oson yo'lini topganman. Hozir mazza qilib shorts kontentlar bilan ishlayapman. Chunki shorts kontent bilasiz, 6 sekund ham, 5 sekundlik video ham, 30 sekundlik video ham qo'yish juda ham oson. Hozir sizga bu yo'nalishda ko'rsataman. Chiqamiz va mana bu o'yin Square Raki. Xuddi mana shu o'yinga kiramiz. O'yinga kirdim. Hozir kiramiz. Bu o'yinda oddiy o'yinni o'ynaysiz va ekran zapis qilasiz, YouTube ga qo'yasiz. Prosmotrlarni ko'rdingiz, juda ham ajoyib prosmotr. Birinchi o'rinda ko'rib turibsiz, mana bu yerda to'rtburchak qizil, ko'k, yashil, sariqli mana. O'yinni boshlaymiz hozir. Bu yerda zonalari. Bu yerda zonalarni ko'rib turibsiz. Aynan xuddi mana shunaqa zonalarni ko'p qulf bo'lib turadi. Reklama ko'rib qulfini ochsangiz bo'ladi siz. Aynan bittasini sizga hozir qo'yib ko'rsataman. Play deb bosamiz, birinchidanini qo'yib ko'rsataman sizga. Xuddi mana shu o'yin, bu yerda mana buni bosamiz. O'yin ketdi. Ko'rib turibsiz, xuddi mana shu to'rtburchak ko'k, sariq, yashil rangdagi, qizil rangdagilar marraga kirishi kerak. Bu yerda hozir harakatlanib bormoqda va marraga kirishi kerak. Qani, marraga qaysi biri kiradi? Bu juda ham qiziq shorts kontentda, ayniqsa ovozlari ham juda ham e'tibor tortadigan va oxirgacha ko'rishga undaydigan video. Mana birinchisi bu kirdi, bu g'alaba qozondi. Videoni sekundi ko'rib turibsiz, ko'pga bormadi ham hattoki. Kelinglar boshqasini ham ko'rsataman. Bu yerda turlar juda ham ko'p. Aynan mana 6-turini ko'rsataman. Ketdi. O'yinni boshladim. Ko'rib turibsiz, marra kichkina va marraga borish kerak. Qaysi biri 4 tadan qaysi biri kirishini kuzatayotgan odamlar, shorts kontentni kuzatayotgan odamlar ko'rib tomosha qilib o'tiradi. Ana ko'rdingiz qancha vaqt ichida o'yin tugadi. Siz o'sha o'yin tugagan jarayonigacha qo'yasiz va prosmotrni ko'rib turibsiz. Xuddi o'sha kanallarni analiz qilsangiz ham bo'ladi va boshqa turini sizga ko'rsataman. Katta 14-turini ko'rsataman. Bu yerda har doim har xilcha harakatlanadi o'sha to'rtburchakdagi rangli to'rtburchaklar. Har doim har xilcha, har xil tomonga harakat qiladi va videolaringiz o'shanda boshqa video bo'ladi.
siz shunaqa kontent qilsangiz bo'ladi. Va bunaqa o'yinni turlari ham ko'p ekan. Aynan Play Marketda 3-4 xili bor. Zonalari ham har xilcha. Ko'rib turibsiz, hozir marraga qaysi biri borish kerak. Marraga hozir qaysi biri borar ekan. Ko'ramiz. Yaxshi. Qizil. Yo'q, marraga bora olmadi. Qaysi biri marraga kiradi? Eng qizig'i yashil zona kelmoqda. Zona qisib boradi va marraga kelishga qizil kirdi. Mana. Ko'rib turibsiz, o'yin juda ham tez tugadi. Bu shorts kontentga. Bu yerda turlari ham ko'p. Masalan, men chiqqanimda mana aynan bu o'yin bor va mana, ya'ni boshqa turlari o'yinlardi. Bu boshqasiga kirib ko'rsataman hozir. Men kirib bormoqdaman. Hozir bundagi turlarini ham ko'ramiz. Mana bundagi turlar hattoki siz long formatdagi videolarda ham qilsangiz bo'ladi mana. Juda ham qiziq bu ham. Shorts ham, long ham qilsangiz bo'ladi. Eng qizig'i hozir boshqa turini qo'yib ko'ramiz. Bu yerdan chiqamiz. O'tirdik. Saqlanib qildik. Bu boshqa turini qo'yamiz hozir sizlarga. Mana. Ko'rib turibsiz mana. Endi buni aynan ketdi, qo'yib ko'rsataman sizga. Bu yerda zona tersa ham bo'ladi. Mana bu yerda zonalarni o'zgartirib, o'zingiz zonalarni o'zgartirsangiz ham bo'ladi. 8-turni qo'yib ko'ramiz. Men 8-turni bosdim mana. Shortsga juda ham mos. Razmerlari shortsga juda ham mos va men hozir xuddi shu kanalda YouTube'da ko'rsataman qanchalik prosmotr olayotganini. Yana ham qaranglar. Kecha qo'yilgan priz 45 mingta, 379 mingta, 251 mingta va qolgan qo'ygan prosmotrlari ham zo'r olgan. 400 mingta, 500 mingta, 969 mingta pastda qaranglar. 1 million 500 mingtaligi ham bor, 1 million 200 ming, 2 million 5 million 700 mingtaligi ham bor. Populyarni prosmotrga qo'yib ko'ramiz. Qani populyarniga hali qo'yib ko'rganimiz yo'q edik. Populyarniga qo'yamiz. 28 million populyarni prosmotri, 12 million, 8 million, 6 million va o'yinni qaranglar. Qanchalik oddiy o'yin qo'ygan prosmotrlarini ko'ryapsizlar, juda ham dahshatli. Mana. Ekran zapis qilgan va qo'ygan. 28 million prosmotr olgan, 194 mingta like. Va bundan chiqamiz va boshqasini ham ko'rsataman. Shorts kontentiga kirib olamiz. 12 millionligi bor, 8 millionligiga kiramiz. Juda ham oddiy kontentdan 1 oylik prosmotr 60 million ekan. Kanalda analiz qilib qo'ysalaring bo'ladi. Bitta programma bor. Kirasizlar, kanalda ichiga kirib bitta bosalaring 1 oylik prosmotrini qancha olayotganini ko'rsatadi. Shorts kontentlarni shunaqa analiz qilib, masalan, 30 million bo'lsa, siz qo'ysangiz xuddi shunaqa sizga tayyor shpargarka bo'lib turibdi. Qarab turinglar, masalan, sizlarda maktabda a'lochi inson. Test, masalan, ingliz tilida test bo'layapti. To'g'ri yechadi a'lochi inson, to'g'rimi? Siz oldiga o'tirsangiz, o'qimagan bo'lsangiz ham, uni yozsangiz o'zi 5 da yoki matematikada eng zo'r bilimli odamni oldiga o'tirib olib, xuddi shunikini yozsangiz, o'zi sizniki ham 5 bo'ladi. Sizga tayyor kanal YouTube'da tayyor ko'rsatib qo'yibdi-da, prosmotrlarini, hamma narsasi tayyor bo'lib turibdi. Siz prosta ko'rib, xuddi shunaqa qilishingiz kerak. Bo'ldi, sizning ham ishingiz 5 bo'ladi, prosmotrlar yaxshi bo'ladi. Yaxshi daromad qilsangiz bo'ladi. Mendagi aynan hozir o'zim qilayotgan shorts yo'nalishda RPM juda ham baland shorts yo'nalish qilyapman. U sirli, u nima uchun sirli desangiz, YouTube'ga qo'yib o'rgata olmayman u yo'nalishda. YouTube'ga qilib o'rgatsam, juda ham ko'p kishi 100 mingtalab menda prosmotr bo'ladi video qo'ysam. 100 mingta odam unaqa zo'r yo'nalishlarni o'rgansa bo'lmaydi do'stlar. Shuning uchun aynan darslik olganlar uchun men o'sha yo'nalishda qo'shganman. RPM baland, eng zo'r shorts to'laydigan davlat. O'z davlatlar ham bor-da, masalan, qaysi davlatlarda yaxshi daromad qilsa bo'ladi. Masalan, men Amerika yo'nalishi bo'yicha emas. Mendagi boshqa shorts kontent
lekin boshqa davlat. Uni videosini qo'ysangiz, masalan, ingliz tilini ko'p davlatlar biladi. Qo'ygan vaqtingiz Hindiston ham ingliz tilini biladi. Ko'plari va boshqa davlatlar ham ingliz tilini biladi, ko'plari. Shuning uchun davlatlarga tarqab ketadi. Aynan men yaxshi davlatni bilaman. Videosini shu tilda qo'yasiz, 82%, 80% o'sha davlat ko'radi. Boshqa davlatlar Amerika ko'rmaydi. Yaxshi daromad qiladigan yo'nalishlarni men o'zim darsligimga qo'shganman. Darsligini bilasizlar, 3 oy oldin sotuvi bo'lgan va hali 3 oy o'tdi, sotuvga biron marta hech kimga sotganim yo'q. 3 oyda ichida. 3 oy avval olganlar ulgurganlar 50 ta yoki 100 ta odam ulgurib qolgan. Menda bilasizlar, auditoriya juda ham keng. YouTube'da, Telegramda, Instagramda juda ham ko'p obunachilarim menda, lekin 100 tagina odamga sotganman. Chunki menga ko'p odamga sotishim shart emas. Men o'zim YouTube'da ham juda ham yaxshi daromad qilaman. Olmoqchi bo'lganlar uchun 3 oy o'tdi. 1-2 kunda yoki mana shu hafta darsligimni yana sotuvga chiqaraman. Ulgurib qoladi. Eng zo'r yaxshi daromad qilib kelayotgan shorts yo'nalishimda darsligimda o'rgatganman. Sizlar bilan umid ko'p bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa like, obunani bosib Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar. Telegramda sizlarga sotuv chiqqandan chiqdi deb tashlayman, o'sha yozsalaring bo'ladi menga. Sizlar bilan umid ko'p bo'ldi. Sog'lik, omonlik, chao.